yo'q men juda ko'p ozor chekdim bu yo'lda yoki ashu paytda zo'r bo'lib ketganimda bu kim bir narsa berdimi bir modda berdimi meni organizmimni ishdan chiqarib qo'yadigan men yarolmadim lekin hayollar o'tdimi yoki qanchalik haqiqatga yaqin asilbekni balkim o'qitishgandir olib keling deyilgan bo'ldi shunaqa ish bo'lgan haqiqatda hamma yo'qda tan olish kerak o'zbegim go'zallari qoshlari qalamlari qaysidir paytda faqat otasi bo'lgan deyishadi uni muxlislar bilmaydi uni men bilaman men o'ylandim ko'p kimlarnidir ichimda aybladim bu san'at qanaqa misorobkalarga solib chiqardi sizni qanday qozonlarda qaynadingiz boshqa narsalar bor uni o'zim bilaman endi kimga yoqmay qolgan paytlarimha <Sessizlik> hatto xazonlardan qizg'onganlaring bag'ringga bosib xo'rsinganlaring men o'zim yeb ko'rmaymanda bechdan pul bersa ham qilmayman uni любой odam uchun yomon inson bo'lishingiz mumkin lekin juda ko'p to'sqinliklarga uchradim abdulbos aka shaxslar tarafidan shaxslar tarafdan kim endi ollohga ham birovga tuhmat qilgim yo'q demak shunaqa gumoningiz yo'q emas bu dunyoda hamma sizni tark etib ketadi agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz aviasals xizmatidan foydalaning aviasals yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib keng funksional xizmatlar hamda aviachiptalar narxining xilma xilligi bilan tanishib o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping aviasalls tez va arzon sayohat ekart mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan ekart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi dekard kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida �e ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling dekord mohir ustalar tanlovi assalomu alaykum cho'tki tv kanalini doimy kuzatuvchilari barcha barchalar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz bugun yana qahramon tanladik bugungi suhbatdoshimiz ajoyib iste'dod egasi Iı, avvallari asilbek nig'matov bugun asilbek omonulloh bularni ham sababini bilamiz assalomu alaykum vaalaykum assalom o'ziniz va bizni kuzatuvchilar bilan ko'rishib olishingiz mumkin hammaga salom ho'p azilbek ichki nizomimiz bor biz bilan kechadigan suhbatni hech bir joyi kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qilinadi agar shu shartimiz ma'qul kelsa videoga murojaat qilib kameraga aytishingizni so'rayman yo'q yo'q men roziman kesilmaydi yo endi balkim bir ikkita savollar bo'laru men личный endi ana shuni hozir siz bilan ana shuni gaplashib olaylik uni ham kesmaymiz lekin savol bermaymiz unda qaysi savol qaysi mavzu xohlam ну я на камеру не хочу mavzuni ayting nima mavzu mayli gapirmaymiz личный hayotiy mavzu shaxsiy hayot hamma qiziqqan bo'lsa ham да личный hayotimo uylanganmisiz o'zi ha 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 bo'ldi mana javob beryapsiz-ku. Da. De. <laughs> Normal, demak nima deydi sizga minus beradigan savollar bo'lmaydi xudo xoha hmm, lekin hmm, rozisiz kesilmasligiga Nu, смотря qanaqa savol nima mavzu bo'lsa kesib tashlash kerak bo'lishi mumkin Nu, <laughs> bilmayman endi mavzular ko'p mavzu ijodingizga taalluqli maishiy mavzular jamiyatimizdagi mavzular ortiqcha mavzu yo'q bo'ldi 'di rozimisiz ha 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 hop demak biz suhbat olayotgan manzilimiz printing house ofisiga minnatdorchilik bildiramiz bizga mana shunday suratga olish imkoniyatlarini yaratib berganlariga rahbariyatga alohida minnatdorchilik bildiramiz asilbek keling hozir birinchi e'lon qilayotganimdagi holat bo'yicha ham aniqlik kiritib olaylik nega nigmatov keyin omonulloh bu reytingga yo darajaga bir ta'siri bormi omonulloh otamni ismi yozilishda ism familiya biron joyda reklamada yoki kliplarda chiqib kelyapsa chiroyli ham ko'ringanligi uchun asilbek amanulloh ho'p amanulloh otangizni ismi nigmatov bo'lganiniz paytda ham otlari shu bo'lganku ha nega boshidan qo'ymagansiz boshida endi men bunaqa bo'lib ketishini o'ylamaganmanda asilbek nigmatov deb yozganmiz endi men bunchalik tanilib ketaman deb o'ylamaganmanda endi ho'p bugungi kunda konsertlardami to'y hashamlardami asalbekka murojaat bo'layotganda asilbek nigmatov deb agar mobodo oldingi holatda e'lon qilinsa e'tirozlar bormi yo'q normal qabul normal normal qabul qilaman ну intervyuimizni boshida siz mana ko'p muxlislaringiz hozirgi kunda intervyu jurnalistga borasida ko'plab yaxshi tomonlarini yoritib berasiz siz mendan qanday suhbat xohlardingiz просто веселящий haligi xushchaqchaq bo'lib o'tkazio yo haqiqiy hech narsa yasalmasdan ha handoq bor shundoq xonanda yoi звезда asbn emas nimaga nimaga buni so'rayapman men oxirgi menimcha bir yani, ya. beni, e, yana uch yil уже boshqa joyga intervyu bermayman shuning uchun siz meni yanada yorqinroq yoritib berishingizni o'zim istardim и e, muxlislarga shu ular bir balkim bir, bir intervyuni ular ko'rmagan siznikini aniq bilaman endi ko'pchilik ko'radi shu oxirgi ikki uch yilgi ichi intervyuim faqat sizga bo'ladi bundan keyin men intervyu bermasam kerak chunki qayta qayta bir narsani gapirib o'zim charchadim uchun brendoviy insondan hop asilbek ko'pchilik sizga beradigan savol man aniq bilaman mendan keyin ham mandan oldin ham berishsa birinchi savol nega bu tanaffus bo'ldi nega bunaqa pauza bo'ldi bir yaxshi bo'ldida keyin yana jim bo'lib qoldi degan savol berishadi man qo'shimcha tarzda shunaqa demoqchiman boylama qo'shig'i chiqqandan keyin boylanib qoldingizmi yo bu darajadagi trend mavzu topolmayapsizmi avvalambor sog'ligim o'zi buzilib ishdan chiqib qolgani uchun uch üç, to'rt yil tanaffus bo'lib ketib qoldi bundan keyin haqiqiy фабически nevroz degan kasalga uchradimmi yoki ashu paytda zo'r bo'lib ketganimda hmm, bu kim bir narsa berdimi bir modda berdimi meni organizmimni ishdan chiqarib qo'yadigan men yarolmadim o'shanda bu bola to'yga ham kelmaydi ekan to'y olib qo'yar ekan narsa olib qo'yib kelolmaydi ekan degan gaplar bo'ldi men физический borolmadim eng mana pikga chiqqan hammaligi hammani og'zida bo'lib ketasizu masalan bir san'atkor yangi san'atkor chiqsa ko'p bilamiz o'zimiz ham eshitamiz e palonchi san'atkor manaa qilibdi unaqa qilibdi bunaqa qilibdi degan joyiga men shunaqa bir vaziyatga tushib qoldim sog'ligim bo'yicha uch to'rt yil tanaffus bo'ldi ungacha meni yo'limda boshqa san'atkor yigitlar chiqarib ular bozorga o'rnashdi biz уже bozorga kirolmay qoldik buni yetmish besh prosenti bu bola to'yga kelmaydi ekan gap bo'ldi administratorlarni ichida Ee, bu bola to'yga kelmaydigan to'yga olib qo'yib ham bormaydigan bo'lgan ham shu gapni ha men olib qo'yib bormasam shu paytgacha shunaqa yurardim deb o'ylaysizmi men давно уже bitta bir odam umrida bir marta to'y qiladi men agar unaqa men men bir pul amir olimxonni bir o'g'lim edim holiga ishimni qilib yurgan davno men наказание ham olarddim bunga yarasha men unaqa qilmaganman просто olmaganman и bir ikkita to'y bir ikkitasida qattiq tobin bo'lmay uch to'rt kun avval mana зaklаilar men sog'ligim dosh bermayapti bironta yaxshi yana yoqtirgan san'atkoringiz bo'lsa olib keling deyilgan bo'ldi shunaqa ish bo'lgan haqiqatdan hamma yoqda tan olish kerak lekin bo'lgan bu voqea joyi bo'lganda to'ylarga bo'lganku lekin uni to'y kuni kelmay qolmagan emasmanda bir hafta bir <laughs> besh olti kun bir <laughs> hafta o'n kun avval sog'ligimiz mana shunaqa bo'lib qoldi to'yizga borolmaymiz sog'ligimiz yo'q endi hamma issiq jonku unaqa beru garantiya <laughs> tushunarli asalbekni o'zi shu kungacha san'atini ijodini administratorlik vazifasini to'ylarga borishlarini kim boshqargan shu paytgacha endi har etapda har xil odam boshqargan manga kelgan ma'lumotga ko'ra asalbekni ijodini to'ylarga borish bormasligini oxirgi gapni gapiradigan odam qaysidir paytda faqat otasi bo'lgan deyishadi mazam bo'lmagan paytda dadam ham yonimda yurgan chunki bitta o'g'ilman asrab avaylab endi bir yuragi sezganmi shu bolamga bir nima bo'lmasin bü, bü, deb chunki men sog' joyimda sog' joyimdan ahvolim og'irlashishni boshlavorgandek nimadir berilganmi bilmayman nimadir kimni endi allohga ham birovga tuhmat qilgim yo'q lekin shunaqa bo'lgan aka men haqiqatdan mazam yaxshilar bo'lmagan shu davr ichida bitta farzandligim uchun otam o'zi yonida olib yurgan tushunarli azilbek qarang shunaqa gaplar mish mishlar gohida haqiqatlar bo'ladi o'zim guvohi ham bo'lganman san'at ichida bo'lganligi uchun misol beryapman san'atkorni xonandani o'zini ichki dunyosidan tashqari yana bir qanaqadir dunyolari bo'lar ekan ya'ni kim u o'zi bilan o'zi gaplashar ekan hal devonaroq deyishadiku bu yaxshi ma'nodagi kasallik qaysidir ma'noda lekin bir xil payt bu ham band beradi asilbekda ham bormi shunaqa kasallik o'zi bilan o'zi gaplashishlar yo'q ja bormi yo'qmi yo'q yo' fikirler, kardeşim, blan, gap yo'q san'atda borku shunaqalar yo'q ja u fikrlar qilishim mumkin olloh bilan gaplashishim mumkin kechi payt uxlamayman uh shu yaratgan bilan suhbatlashaman xolos ну no, bir bir boshqa o'zim bilan bir tema bo'yicha suhbatlashmayman faqat yaratgan bilan sahar muloqot qilishim mumkin o'zimni qalban ko'pchilikda bo'ladiku endi osmonga qarab shu yaratganga bir fikrlarini aytadigan shunaqa ishim bor lekin shuni bilaman yana bir narsa savol yaratgan bilan gaplashish yaratganga nola qilish e, so'rash degan narsalarda qaysidir ma'noda odamni ruhiyatiga shunaqa narsa bo'ladiki javob ham keladi qaysidir mano sezdiriladida siz olloh bilan gaplashganingizda nimalarnidir so'raganingizda nimalarni ilinjida bo'lganingizda nimalarga javob topdingiz mana bu mazam bo'lmagandan tashqari mana ikki ming yetti chiqdim ikki ming to'rt yil sog'ligim bo'lmagan bo'lsa ikki ming o'n bir o'n ikkicha o'zimga kelib ijodlarimni boshladim mana manisha mazalim degan ashulalar chiqdi xorazm go'zali oqshom bo'lib chiqdi lekin undan keyin ham baribir to'sqinliklarga uchradim kim tomonidan endi kim tomonidan uni bila olmayman o'zim ham balkim yuragimni tubida bilarman lekin hozir kameraga именно mana shu odam meni yo'limni to'sdi deyolmayman lekin juda ko'p to'sqinliklarga uchradim abdulbosdagi shaxslar tarafdan shaxslar tarafdan искусственный to'sqinlik deydi buni e sizni -e течения biznes теченияz mana shou biznesdamiz yo'llaringiz yopiq -ok. yani, qisqacha qilib aytganda yo'llaringiz yopiq lekin <gazıl> asilbekni ijodida taqiq bo'lmagan mani kuzatishim bo'lgan aka endi uni sizlar bilmaysizlarda onu... uni bikktiqcha taqiq akkuratni аккуратный taq uni muxlislar bilmaydi uni men bilaman men o'ylandim ko'p ki, kimlarnidir ichimda aybladim kimlarnidir mana shu odam sabab u dedim keyin o'ylab qarasam abdulbosd aka hamma yo'q ollohni amri bilan bo'ladida endi uni bo'lgani shu balkim yaratgan meni bir <laughs> buzilib yomon inson bo'lib ketmasligimdan olib qolgandir chunki molu dunyo <laughs> anaqa mansab endi hamma mansab moli dunyoli odamlar buzuq odam bo'ladi deyolmayman balki meni ruhim bunga tayyor bo'lmagan chunki bu moli dunyoyi mansab u nafsda endi benzini desam <laughs> adashmaymanda u qancha sifatli qancha zo'r zo'rs tez yuradiyu moshina bu shu nafsni benzini balki meni ruhim biz o'ylagan darajalarga ko'tara oladigan darajada emasediyu bu insonlar shunga bir sabab bo'ldi deb degan oxirgi fikrga keldim и mana shu to'g'ri bo'lsa kerak chunki peshonamga agar shu nima rizq yozilgan bo'lsa baribir uni terib yerdim hop nechiga kirdiz hozir o'ttiz yettiga menimcha almashtirish payti keldi ha smart baby tagligini almashtirish juda oson ochdik o'radik va kiydirdik namlikni o'tkazmaydi badani yengil nafas oladi smart baby tagliklari bizning oilaviy tanlov depressiya vahima xavotirli buzilishlar uyqu buzilishlari spirtli ichimliklar har xil tabletkalarga va giyohvand moddalarga o'rganib qolish yoki har xil qimor o'yinlariga mukassal ketish sababsiz surunkalik og'riqlar bu muammolar sizda yoki yaqin insonlaringizda bo'lsa mental med Service ga murojaat qiling jahon talabi darajasidagi eng yaxshi narkologlar psixoterapevtlar va psixiatrlar bir joyda jamlangan ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling qo'ng'iroqlaringiz 24 soat mobaynida qabul qilinadi va maxfiylik kafolatlanadi nimalarni o'rgatdi bu hayot bu san'atda yurishlik bu san'at qanaqa misrovkalarga solib chiqardi sizni qanday qozonlarda qaynadingiz va bu taqiqlardan nima xulosalar chiqardingiz berkitishcha dai bo'lsa ham san'atda yurganimdan keyin har sohaning insonlari bilan muloqotda bo'ldim davralarida bo'ldim qayerdadir chuni sanatkor xizmatchida o'g'rinikida ham to'g'rinikida ham melisanikida ham doktornikida ham hamma odamnikida xizmat qiladi hamma bilan yaxshi bo'lishi kerak обязательно yashash ha qayerdadir ha. shirin suhbatlar bo'ldi qayerdadir achchiq suhbatlar bo'ldi qayerdadir ko'ngilga tegadigan so'zlar bo'ldi qayedadir ruhni ko'taradigan so'zlar bo'ldi yo'llar yurdik uzoq yo'llar yurdik har o'zbekistonni uh, har chekkalariga bordik hayotni ko'rdik yaxshi hayotni ko'rdik qiynalgan hayotni ko'rdik uni u davrni uh, ichida o'zimiz sog'ligimiz bo'ldi bo'lmadi qisqa qilib aytganimda menga ikkinchi hayot berilib yoki orqaga qaytganimda men bu kasb tanlamasdim anchadan beri san'atkorlar bermaydigan yani javob fikr chunki man tanlardim shu yo'limni yana dedi de ko'pchilik yo'q men juda ko'p ozor chekdim bu yo'lda judayam ko'p и balkim bu dunyoga baribir kelib nimanidir o'rganib ketishingiz kerak ekanda qanaqadir opit olib keyingi bir etapga o'tishga опыt olasiz ekan men ustozlarim ham ko'p bo'ldi hayotiy ko'p aqlli insonlar bilan ko'p suhbatda bo'ldim yaxshilar yila oldim aka men ozorini ham yaxshilar oldim opыт ham yaxshilar oldim ko'p narsa ko'rdim o'ttiz yettiga yarashadan ortig'ini ko'rib qo'ydim san'atda bo'lmaganingizda bu narsalani ko'rmasmidigiz ko'rmasdiz bilmasmidingiz o'rganmasmidiz yo'q demak qaysidir ma'noda foyda ham berdi bu berdi hayotiy bir salobat kuch berdi muhimi iymonimda qoldim asilbek biron bir tashvish yo biron bir muammo bir duch kelgandagina gaplasharmidingiz olloh bilan yo nechog'liq qay darajada gaplashasiz men yoshligimdan gaplashardim hozir ham gaplashasiz <laughs> yosh bolaligimda aynakni ochib qo'yib qarab gaplashib yotardim endi balkim yolg'iz farzandligimga shunaqa bir hislatmikan deb ham o'ylayman chunki meni orzularim bor ollohim mana shunaqa qilaman mana shunaqa qilaman bir <laughs> kulgili te ham yani deb bo'lmaydi yosh yigitman bolaman o'n ikki o'n uch o'n to'rt yoshman toshkent onam toshkentlikda mana manavu e, yangi bozor degan joy bor toshkentda shahar emas u chekkasida kelib ketib yurardik Ke perevalda ketesam katta tog' turibdi tog'ni tepasiga tog'ni u yog'iga qarab e, endi haligi eh, yoshi kichkina bolamanda tog'ni salovati berganmi ey xudo men gunohkor <laughs> bo'lib ketdim kichkina bolalarchha <cip, kezdi, gülüyor> ya. hmm. menga yana bir uch to'rt yil ber o'ynab o'ynab kulib yuray keyin yaxshi bola bo'laman deb ana shu paytimdan i boshlangan bu demak tema ruhiyatizga alloh tanish berilgan ekan osha paytda ha juda yosh bolaligimdan shu endi biz andijonda bo'lib ham qattiqroq edi dinga bo'lgan qarashlar yosh kichkinaligimizdan arab alibosini qo'shnimizda o'rganardik даже besh yoshlarimda ana shu aliyevlar ilar endi hozir esimda yo'qu birinchi alifboyim o'zi arab arabbosini o'rganganman lekin zamonaviyroq hayotni tanladiku unisini ham bunisini ham endi olib ketdik o'n besh yil umr tikildi bu o'n besh yil san'atga tikilgan umr kasb kasbsham galstuk uy joy yoki moshina faqat orttirilmagandir yana nimalardir orttirildimi shu o'n besh yilli sarflanishi evaziga umr tikib yuborildi qaytarib olib bo'lmaydi uni vir protasi she'rini bilmayman o'qib berardim hozir sizga men nima orttirdim muhabbat xalqimga bo'lgan muhabbatimni orttirdim balki bu tema bir bir joyda chiqar bir u aya ham ko'rar e, men bir foydam tegdi degan joyim hamisha o'ylansam shu anaqa esimga keladi hozir u bola ham katta to'yda ko'rdim katta bola bo'lib qoldi uch to'rt yil avval yurolmasdi operatsiya bo'ldi doktor nimagadir intilishi kerak bola shunda yurib ketadi de, deganda de, opda yashashadi ular yaxshi mana uch to'rt yil bo'ldi ko'rishdik boylama yangi chiqqanda shu bola boylamaga talpinib yurib ketganda opa kelgan yig'lab aslbek rahmat sizga shu qiziqib shu yurib ketdi bir mo'jiza bo'ldi talpinib sizga shunaqa intilib o'ynayman deb yurib ketdi deb sunnat to'ylarini ham o'tkazganman balkim olloh nasib qilsa ko'rib turayotgan bo'lishsa kuyov bola bo'lganda ham kelarman yaxshi momentlar bo'ldi aka insonlarni top topdim deb o'ylayman topganim aka ho'p yo'qotganlaringiz tap, umrni yo'qotdim sog'ligimni asablarimni soqolimga tez oq tushdi sochlarimga tez oq tushdi ozorim ko'p bu yo'lda ozorim ko'p men o'zim bilaman nimadan o'tganimni ho'p nimalar qila olmadingiz o'n besh yil ichida aslida qilishingiz kerak ediyu lekin qilmadingiz qila kıl olmadingiz endi konsert bermagan bo'lishim mumkin o'zimni ijodimda unga ham nima sabab Me... Ne... Me kanser... Bersem, kanser daramaq, men boshqacha fikrlaymanda men masalan konsert bersam konsertimdan daromad olishim kerakda boshqa organizator qilib turib u konsertdan men meng siz mehnat qilib birov foydasini ko'rish kerak emas degiz ha De... boshqa nimadan topamiz to'ydan topamiz Kans... disk endi De... е disklar ham yo'q bo'lib ketdi iloji yo'q fleshka <laughs> <laughs> internetdan o'tib ketyapti ну no. конечно bizni haqqimiz boru masalan xalqlar do'stligida konsert qo'yib undan gonorar olish shuning uchun qo'ymayman sizga reklama bo'ladiyu xalqlar do'stligida konsert bergan degan gap bo'ladi de. nimaga utiz ham yaxshi ko'ryaptiyu meni yani, eshityaptiyu menga u reklamani keragi yo'q ijodim bo'yicha xalqlar do'stligida konsert bermadim shunga uni ham o'zimni shu prinsipim deb sahnaga konsertga oynai jahonga diskka fleshkaga youtubega moshinasi bilan dam oladigan joyi bilan kiyim bilan chiqmaydiku kerakmikan ke, shartmikan ke shu narsalar shu bu siz odam darajasi yoki axshyashli tolmay qoladimi aka men mana mana shu kaptivam hozir <laughs> kelgan kaptivam bir kaptiva bir ikki ming to'qqizinchi yilda o'zim olganman sotmayman dadam bilan birga olib chiqib kelganman amea man miol uchun matizda kelsasa ham intervyu qilaverardim yo'q men hozir sizga aytmoqchiman oddiy masala и menga bu boshqa mashinada yurish menga zavq bag'ishlamaydi chunki mashina e deb o'zim fikrlayman lekin meni atrofimdagi ukalarim shogirdlarim qolganlar siz moshinangizni almashtirishingiz kerak nimaga almashtirishim kerak bundan zo'rroq mashinada yurishingiz kerak nimaga bundan zo'r to'yxonalarga zo'r mashinada kirib kelishingiz kerak ha nimaga zo'r moshinada to'yxonaga kirib kelishim kerak chunki siz zo'r mashinada kirib kelsangiz sizni odamlar bu kuchli san'atkor <laughs> <köra> ekan deb <kendim>. o'ylaydi <laughs> noto'g'ri fikr bu endi siz noto'g'ri fikr deyapsiz men noto'g'ri fikr deyapman qolaversa boring yana yigirma besh foiz odam noto'g'ri fikr deyapti нo no ko'pchilik unaqa fikrlamaydi ekanda abdulbosd aka siz zo'r kiyimu zo'r e, moshinalaru zo'r samolyotlar zo'r kurortlarda dam olib zo'r insonlarga o'zingizni zo'r ko'rsatsangiz ну no... bu bor narsa ham o'zi shou biznes qonunida chunki baribir haligi amerikani ham laxsherilar eng zo'r narsalar eng zo'r joylarda yurib o'zini zo'r ko'rsatadiyu demoqchiman o'zi bu temaga qayerdan keldik то что bizni biznes to'silmasa biz boringlana televideniyaga ham ko'proq ko'rinardik hozir menga ko'pchilik aytadi televideniyada kam ko'rinyapsiz nimaga kam ko'rinyapti chunki beshta televideniya bor beshta televideniya <laughs> ham telekanallar ko'p nomdori beshta bir marta klip qo'yish ellik dollar bo'lsa bittasidan hozir ko'rinishingiz uchun har bitta kanaldan kamida ikkitadan qo'yishingiz kerak buni o'ziga yarasha baribir sarf xarajati borda hamma yo'da endi meni искусственный biznesimni bu yoqqa biz toshkentga mana olmaymiz to'yga kelmaydi deydi unaqa deydi bunaqa deb aytishadi искусственный de bozorga ho'p shu gaplarga qanaqadir sabablar bo'lgandirki bugun odamlar shunaqa fikrda qolgan aslida sizni mazangiz bo'lmaganligi uchun to'yga taklif qilishmayapti ya'ni borami mazam bo'lmagan alohida shunaqa gap chiqib ketgan h ho'p bugun sizga pul bersa bugun sizga xizmat haqingizni to'lasa siz to'ylarga borasiz to'g'rimi ha undan keyin mana tuzalib nechta to'y o'tkazdi bo'ldi o'rtoqlar neş... asilbek tuzaldi to'ylarga boradi qaysi raqamga murojaat qilsa ekan bir sizga ham ishlaylik tekinga bo'lsa ham mayli nechi raqam murojaat qilasiz raqamga endi shu b r to'qson to'qqizlik to'qqiz yuz to'qson to'rt o'n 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 o'rtoqlar birinchi to'y zakaz qilganda ellik foiz bizarga <laughs> ajratadih <laughs> o'zi instagram hozir menimcha hamma instagramdan raqamim almashishi mumkin balkim u kompaniya yo'q bo'lib ketishi mumkin tarixda bu nomer qoladiyu baribir n любом slucay agar men kerak bo'lsam men ham shu instagram profilim bor shundan shu yerda telefonlarimiz hamma hammayoy yozilgan xohlagan odam agar meni muxlisim bo'lsa shu yerdan topib to'yiga xudo xohlasa chaqirsa kasal bormaydi deganlar diqqatiga demak tuzaldingiz to'g'rimi shunaqa deb ayt olamiz bemalol u tuzalganim u ikki ming o'n ikkinchi yil tuzalib bo'lganman lekin baribir shu gap turibdi aslibek kelmaydi to'yga degan k men shu gapdan bezib ketganman mana shu bilasizmi bezib ketganman ketganmani qanday buni yo haligi Ya, yangi yilda soat o'n birda bitta kanaldan chiqib men men tuzayman boraman deyishim kerakmi bilmayman keyin litsenziyam ahu o'tganda bir ikki uch yil avval olindi litsenziya olindi ikki oydan keyin qaytarib berildiyu olingani o dab dava bilan olindiyu qaytarib berilgani indalmadi hamda olinish sababi nima edi majlisga kelmagan degan gap bo'lganda endi bilmayman siz kelganmidingiz men andijonga qarayamanu toshkentga qaramaymanu qanday bo'lgan bu, bu. mana siz menga akaxonimsiz yaqin administrator akasiz to'ylar topib berasiz nafaqat menga boshqa san'atkorlarga organizator ha bu yerda o'zbek konsertdagilar meni личный o'zimga chiqmay organizator akaga sen yaqinsan aytib qo'y maylisga kelsin degan u menga aka unaqa zarul unga menga telefon qilib sen maylisga borib qo'yasan ekan deyish to'ytib telefon qiladi faqat ha и meni личный administratorim emasda что bunaqa e'lonlarni menga aytgan shu sabab kelmagansiz shu sabab men bilmaganman ham menga xabar ham yetib kelmagan men agar aslilbek man meni toshkentga chaqirishmasdi hamda majlisga chunki men me, me, toshkent o'zbek navosiga qaramasdim men andijon o'zbek navosiga qarayman chunki propiskam andijonda vaholanki birinchi ogohlantirish ham berilishi kerak siz bir safar majlisga kelolmadingiz ikkinchi safar unaqa qilsangiz sizni litsenziyangizni olib qo'yamiz degan endi u yerda o'zi boshqa narsalar bor uni o'zim bilaman endi kimga yoqmay <laughs> qolgan paytlarim ha andijon o'zbek konsertiga qaraysiz lekin toshkent o'zbek konsert litsenya olib qo'ydi to'g'rimi qaytarib berish qayerdan bo'ldi andijondanmi yo <laughs> uyoqdanmi <laughs> andijondan bo'ldi bu yoqda olib qo'yishadi u yerda qaytarib berishadi berisadi bo'li buyerda olib qo'yishi nimaga qo'rqasiz b borvering unda централi baribir toshkentda edida baribir tushunarli ho'p litsenziya olib qo'yishi va qaytarib berishi eng asosiysi qaytarib berilgan ekan ijod davom ettiryapsiz demak har xil gap so'zlar mish mishlarga qaraganda asalbek bormaydi degan fikrdagi odamlar bemalol asilbekka murojaat qilishlari mumkin bu xohlasanglar taklif xohlasanglar reklama qilishyapti deb tushuninglar lekin asilbek ijodda va ijod qilyapti ho'p to'g'ri ma'noda sog'lom raqobatchi sifatida kimlarni ko'radi asilbek meni stilimdai meni stilim umuman o'zbek shou biznesida hech kim alohida meni yo'lim alohida aka men sizni yo'lingizga bir xil demayapman bugun sizni o'sha pauza bo'lganingizda sizni o'rningizni kimlar to'ldirdi deb hisoblaysiz yo'q meni o'rnim to'ldirmadi hech qaysinisi chunki men yo'lim aytyapmanu boshqa edi u menda o'yin bilan ediyu aka медленный медя qo'shiqlar ham aytardim yolg'onmi qizg'aldog'im oqshom baribir o'yin borasida unaqa qilisha olmadida ho'p o'yin borasida alohida savollar borikkalamiz ho'p bugun trenddagi san'atkorlar kim deb hisoblaysiz bugungi kunni boylamasi qaysi qo'shiqlar bunaqasi yo'q bugun boylamadan keyin trend to'xtadimi o'zbek estradasida yo'q boylama darajasidagi trend bo'lmadi hozir ham yo'qaend bitta maza qildim o'zim bahrom nazarovni pari parisiga maza qildim jasur umirov shohruxxon munisa rizayeva yulduz usmonova munisa esimga zohir shohlar munisaniki yoqdi sekin asta shuni yaxshi ko'raman lekin boylama u boshqacha trend bo'lgan uni o'zim bilaman qanaqa bo'lgan xalq qanaqa qabul qilgan hamma o'yinga tushib ketgan hamma o'yinga tushgan hamma qahvaxona restoranlar kafelar barlar hamma yoqda yangragan unaqa una darajadagi ashula bo'lmadi и unaqa yashaydigan ashula bo'lmadi hozir mana ikki ming yettinchi yil to'yxonaga kirib boylamani aytsam ham mana aş, shunday o'yin bo'ladi vaholanki s u ikki ming sakkizinchi yilgi yi chiqqan qo'shiq любой san'atkorni qo'shig'ini olib keling unaqa payt bo'lmaydi boylamadan deb u geliyin, boylamada. o, bir, bir meni shlagerimda endi визитный kartочка bo'lib qoldi ho'p boylama qo'shig'i chiqqanda hit bo'ldimi klip olingandan keyin hit bo'ldimi ya'ni raqslar to'ldirdimi uni men bitta narsani aniq bilaman boylamani yolg'oni tortib ketgan boylamani chiqarganman markazdan o'n besh kun ketgan biroq ahamiyat bermagan dekabrda yolg'onbodi klipini olganman oddiy qilib qilib endi bahorga boylama talinib ketib bu bolani qanaqa ashulasi bor ekan degan joyida boylamada deb chiqqandan keyin и kim bu bola qaysi planetadan kim bo'lib ketganda tushunarli keling hozir o'sha ikki ming yettinchi yildagi o'ziga xos o'zbek shou biznesiga rezonans bergan qo'shig'ingizdan odamlar baribir voy asalbek intervyu beryapti hozir qayerdadir shu qo'shiqni ozgina kuylab beradi deyotganlarga javob beraylik masalan nima qanaqa qilib ijro bilan jonli bilanmi jonli bilan yo boylamanimi boylamani aynan boylama yarashmayidi jonliga like. bo'lmasam ozgina boylama qilib turib keyin yolg'onga <SOUND aparatoil dreams> <repetition> o'tib ketasiz o'zbegim go'zallari qoshlari qalamlari dur, bir donadur chiroq ichra durdonadur uni ko'rgan yigitlari bir umrga devonadur voy bittasin ko'rib e. <laughs> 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 kuyib qoldima uyo hamma birga ketadi uyog'i yolg'on ketadi ko'z ostingdan menga qaraganlaring hatto xazonlardan Kızgın gelleri, bakrın ya hursun horsun gelleri. Yalgan mu, yalgan mu, yalgan mı canım? Yalgan mu, yalgan mu, yalgan mı canım? İşte Şamil. bilyasz gripdan ho'p e, raqs masalasiga to'xtalamiz asilbek behurmatlik deb tushunmaysiz to'g'ri qabul qilasiz degan umiddaman sizni raqsga tushish uslubingiz bu имиджga kiradimi yo bir ruhiyatingiz bilan bog'liqmi man bilmayman sabab sabab bu gapni savol berishim chunki boylamadagi klip chiqqandan keyin negadir priколlar ham ko'payib ketdi sahna ko'rinishidagi prikollar ham qilib chiqishadigan yani bo'lishdi işte, bu balkim yuragingizga og'ir botgandir yoki bo'lmasa qabul qilish qanaqa bo'lgan o'zi umuman raqs ideyasini kimdir berganmisiz sizga yo'q yo'q o'zi san ko'rinasan chunki sardor suhbat qilganimida gaplashganimda aytadi mamadaliyev 'shu oh fishkasida uni misol uchun siznikini boylama boylama o'zingizni otingizi bilmasa ham boylaman atgan bolacha deyishadiu lekin boylamani mani nazarimda man tomoshabin sifatida o'sha boya aytganingizdek mana bu chiqishlar bilan hav qilgan Hmm. olinganda bu tan olish kerak i undan keyin ham eng qizig'i negadir m og'ir qo'shig'ingizdan tashqari aytaman asilbekni qo'shiqlari raqssiz qabul qilinmaydigan bo'lib qoldi bu haqiqatda bu va bu nima o'zi bu bu o'shu odamlarni esida qolish uchunmi yo'q o'zi umuman ruhiyati shunaqa yo'q o'zi qanaqadir yangi движение bo'lsin deganmanda men endi o'zi raqsga tushganmanda borganman hamda raqsga proфессиональны bormaganmanu ну brek dalarga borganmanda и восточныйda ko'rganman qo'lini mana shunday tutib o'ynashadiyu oyoqni ko'tarib просто biz buni shu mayda qadam bilan bilannday yurib kelib turib bunday qilaman da urilgan ha raqs tracksyan... desam haligi majbur ham ham emas haligi xohlagan yerga yotib olib baland qilib o'yinga ham tushishyaptiku bolalar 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 mendi o'g'il bolalarda endi qiz to'ylarda ko'rasizu xonandalarda faqat yotib jahongir adijonovo вот это может быть sal ruhiyatlik narsa но то что men hozir jahongir akaga против gap qilmayapman ну no, meni nazdimda siz aytganday уже yerga yotib olib qaltirab qolish это уже более не танец как бы o'zbekchasiga qanday deb tushuntirsam bo'ladi de, endi siz aytganga yaqinroq deb meni nazdimda de, ну no то что biz bunday yumshoqroq xarakterli raqs emas bu demoqchisiz biz gibrid yasaganmizda endi men uni birov tavsiya qilmagan lekin hozir ikki ming yetti bo'lsa hozir mana tiktoklar chiqib u meniki ularni oldida dilxiroj bo'lib qoldiyu to'g'risi hamda hozir tiktok irib nima balolar bo'layotganini ko'raylik boylamas ko'ring men unikini oldida aytyapmanu yo ya, dilxiroj yo <laughs> andijon bo'lgan yo <Ya>, tanoib <varım. gülüyor> to'g'ri <laughs> <laughs> to'g'ri bugun san'atimizmi san'atchilarimizmi yoki ularni internetmi kim kimni buzyapti yaqinda bir narsani shunga haqiqatda urg'u berib o'tmoqchimanda pроsmotr uchun manaqa bo'lyapti hozir hamma telefonini olyapti instagramga kiryapti ko'pchilik youtubega kiryapti kim shu narsada ko'proq ko'rinsa odamlarni xayolida shu san'atkor zo'r ekan bo'lib qolyapti endi bu san'atkorni nima bu yoqqa olib chiqib beryapti degan savol hammada e borda qanday bu chiqib qolyapti nimaga man e, chiroyli qo'shiqlar aytadigan narsalar chiqib qolmayaptida shunaqa vaynlar qolaversa mana san'atkorlarni bir, -bir biri bilan to'qnashishi shunaqa narsalar chiqib kelyapti degan narsada bu facebook instagramdi algoritmi borda video uzoq ko'rilsa to'pga olib chiqib beradi qiziqarli video ekan deb bu saytda internet saytida menimcha yetmish besh foizi yosh bolalar o'tirsa kerakda yosh kattalar oilasini boqish dardida boshqa ish u bilan yurib ja bunga qarab uormaydi kechki payt kelib bunday qarab nima bo'lyaptikin deb qarasa kerak de nima bo'layotgan degan joyiga ana shu narsalar chiqib kelyaptida ularni yosh bolalar ana shuni prosmotrini ko'rib algoritmga olib chiqib beryapti endi ko'pchilik san'atkorlarda trendda bo'lishim kerak men internetda ko'proq ko'rinsam ko'p odam ko'rsa demak bu yaxshi san'atkor ekan deb o'ylaydi deb trendga ana shunaqa endi xohlagan ishini qilib chiqish kimni ta'siri ko'proq internetdagi bekorchilarimi yo san'atkorlarimizni ham xatosi bormi men masalan menga aytishadi shunaqa hayp qiling bir kim bilandir urushing unaqa men o'zimga yeb ko'rmaymanda лично pul bersa ham qilmayman uni o'zini hurmat qilgan odam baribir o'zini hurmat qilgan odam men birovni bir tirikchiligida ayblamayman hamma o'z tirikchiligini o'zi topadi uni aybi yo'q men uchun не положено demak siz qabul qilmaysiz o'zi umuman bugungi kun o'zbek segmentidagi ijtimoiy tarmoqdan san'atkor sifatida mana shu jamiyatni bir bo'lagi sifatida a'zosi sifatida ko'ngliz to'ladimi nimadan ijtimoiy tarmoqda bo'layotgan voqealardan o'zbeklar hucham üçün... ko'nglim to'lmaydida nimasidan уже ma'naviyat yo'q bo'lib ketyapti o'zimizni madaniyatimiz yo'q bo'lib ketyapti o'zbek madaniyati yo'q bo'lib ketyapti o'zbek madaniyati yo'q bo'lgani bo'ldi bu millat yo'q bo'lib ketdi degani biz mana uже trendda emasmiz biz sun'iy yo'q ham bo'lib ketdik sun'iy yo'q ham qilib yuborishdi bizni biz televizorda ham yo'qmiz internetda ham yo'qmiz biz уже buni qilaligimiz mumkindir hozirgi masalan shu intervyuni ko'rayotgan yigitlar <laughs> mana chiqib kelyapti rosa o'ttiz qirq ellik million prosmotрrlar bo'lyapti shu bolalarga mana shu hozirgi pokoleniyani madaniyat ma'naviyatini urfini saqlab qolishiga bir <laughs> hissa <laughs> qo'shsa degan ho'p endigi savolimiz bugun asalbekni instagramini yoki boshqa profillarini boshqa narsalarini titib qaraydigan bo'lsak bugun juda yam ommaga e, ijtimoiy tarmoq orqali berilayotgan informatsiya bu doktor alman hmm. shu masalada ham to'xtalmoqchiman man bitta narsani alohida tagiga chizib aytaman asilbek amanulloh o'zini formati o'zini pocherkini qoldiribdi baribir o'ziga xos raqslar bilan manga qiziq joyi shunda bo'ldiki bilmaydin balki tomoshabinlarga ham qiziqdir bu alohida tayyorgarchilik ko'rib o'rganildimi bu nega bunchalik doktor albinlashdi aynan olindi ko'p narsalar va juda yam nima deydi удачный deydiyu z ruschasiga chiroyli chiqqan gap yo'q lekin asosan asilbekni bilganlar milliy estrada yo'nalishida bilamizda qo'shiqlar lekin bugun man bilardim ommaga er bermasa ham aslbekbunaqa qo'shiq aytish imkoniyati borligini chunki jahon estradasiga qiziqishingizni bilaman aynan nega doktor album tanlandi bizga o'zim e, yaxshi ko'raman mana guli qo'shig'ini ham bad boys blude aytganmiz o'zbekcha qilib aytganmiz lablari shirin bo'l o'zi u ham bad boys blu gruppasi shu davrdagi gruppani ashulasi lekin o'zbekcha qilib aytilganda u ha bu o'zini tilida aytildiyu o'zini tilida aytildi o'ziga ham o'xshab qoldi men tavsiya kimnika o'zim o'zim yaxshi ko'rib'ta to'ylarga material sifatida prosta o'xshab qolganligi men klip olmasdim ovozimiz birga bir o'xshaganligiga to'yda masalan aytasiz aytadesam voy bu ham birovni qo'shig'ini ustidan aytyapti demasin deganligi uchun telefonga elo qilib qo'ydik klipni bitta tanavvur aytib bering hozirgi mana <coughs> -me shamollaganaemas mayli shamollaganini hisobga olib bitta o'zbekcha bi narsa aytadilar it iroq beradilar to'liq emas sabab savollarimiz bor hali sizlardan kelgan savollar bo'limiga ham o'tganimiz yo'q shuning uchun o'zbekcha qo'shiq o'rtoqlar g'irt o'zbekcha qo'shiq bi yaqin bir yilda bir yil avval <coughs> bobom murod aka hamdamov ustozni qo'shig'ini aytguvdim aroya qilsammikan o'zbekchami hamma narsasi h ko'chirilmagan toza qo'shiq demak ustoz o'zbekiston va qoraqalpog'iston xalq artisti bobomurod hamdamovni qo'shiqlarini andijonlik xonandamiz boylamani avtori asilbek sobiq nigmatov hozirgi omonullohda ketdik yor mani yoqding yondirding jonimda darmon qolmadi Mecnun'un değ sahra çölünde, dilimde ferman kalmadı Arzu eylip yar didarın yandırdı hicranın narın Arzu eylip yar didarın yandırdı hicranın narın benim men ağlab zori Canım de derman mi an kalmadı, Canım deder mi an kalmadı. Benim benim iğlab zarim. Canım deder kalmadı, Canım deder kalmadı. <laughs> <laughs> Rahmet, ee, hozir ko'p narsalar haqida jamiyat haqida estradamiz haqida sizni shaxsiy qarashlaringiz haqida suhbatlashdik lekin tomoshabinlar bizni kanaldan tomoshabinlar bizni mavzulardan tomoshabinlar mendan kutadigan mavzu bor asilbekni onasi haqida gaplashgim keldi u qanday onadan dunyoga kelgan uni onasi ona qanday inson va bugun siz ıı, ko'rib turibman suhbatga savolga javoblaringizdan yomonlik ravo ko'radigan shaxs emassiz shuning uchun hmm. biron bir yaxshi taom yesangiz mazasi sh yaxshi bo'lsa yaqinlaringizga ilinasiz yoki biror narsani misol uchun yaxshi telefon ishlatsngiz mana shu telefon yaxshi ekan deysizda shunaqa odamsiz shunaqa hmm. tarbiya ganiz shuning uchun birinchi beradigan savolim onangiz haqidagi savol shunday bo'lsaki nima qilgan ishingizdan onangiz xursand bo'lganlar yuzlarida tabassum bo'lgan va ruhiy oziqa bera olgansiz va shuni sizlar ham shunaqa qilinglar deb tavsiya qila olasiz bugun onasi borlarga kim onangiz onangizni ismini ayting onam mm. mana shu toshkentda tug'ilganlar yangi bozor parkent yo'lida yangi bozor degan joy bor shu yerda ichkarirog'ida qishloqda tug'ilganlar ismlari to'lqinoy bu yerda dadam de bilan tanishishib institutda oila qurishib andijon biz, biz o'zi dadam asli andijonlikmiz oila qurishib shu men dunyoga keldim onam e, yonidan jildirmay katta <laughs> yaxshi qaragan e, men hali bir xursand qila oldim deya olmayman xursand qilgan bo'lishim mumkin qayerda qachonki masalan meni orqamdan e, muxlislar gapirgandir balki men u me yoqda bo'lmagandirman endi farzandlik o'g'il qizli bo'lganimizda xursand bo'lganini ko'rganman endi men bilmaymanda ayam o'ttiz yettiga kirganman deyapsiz oltmish yashasa yarmidan ko'pini yashab qo'ydikda onam qaysi momentda xursand bo'ldiyu qaysi momentda xursand bo'lmadi uni' xafa bo'lganlari bormi o'zi biladida balkim bordir sho'xli tomonlarim ham bo'lgandir xafa qilgan tomonlarim ham bo'lgandir endi ba o'g'il bolamizu ko'chada yuramiz ho nimalarni maslahat bera olasiz tomoshabinlarga bu dunyoda hamma sizni tark etib ketadi ashangan osmonimsan quyoshimsan degan qadrdonlaringizu hamma hey.

baribir shunaqa ekanda endi hech qachon aytyapmanku hamma jizdan yuz o'giradi tog'u toshu falaklar ham yuz o'girganda ona yuz o'girmaydi ekanda asilbek onasiga nima qilolmaganligidan afsuslanadi onamni boshqa endi boshqa davlatlarga olib borib bir ko'rsatib shularni qila qilolmadim yoki mana endi sekin xudo xohlasa olloh chaqirsa umraga ham hajga ham obborib kelishim man sizga bu narsaga ulgurishlikni harakat tezroq tushishingizni xohlagan bo'lardim esingizda bo'lsa davlatimizni avvalgi prezidenti islom abdug'anovich karimov onasi o'tib ketgandan keyin shu narsani eslagan edi prezident bo'ldim shuncha imkoniyatlar qo'limdan keldi lekin bitta armonim onamni hattoki samolyotga o'tkazmagan ekanman shu paytgacha samolyotda uchmagan ekanlar hech qachon lekin onasi o'tib ketgan edi unda hmm. sizda va bizni yani, tomosha qilib turgan ko'pchilikda ishonch bilan aytamiz unday imkoniyat bor ha men shuni xohlardim chiroyli qarang kichkina narsa samolyotga o'tkazmagandan prezident afsuslandi o'shanda shu hmm. payt davlat rahbarliki paytlarid shu narsani tan olib eytildi biz bu yerda yaxshi joylarni ko'rdik yaxshi joylarga bordik yaxshi insonlar bilan ko'rishdik lekin bir aytyapmanku bir boshqa b dengizlar demi <laughs> bu narsani ko'rsata olmadimda hali men qizig'i o'ziz borib ko'rib kelgansiz yo'q o'zim ham bormaganman nega chet elda oldingizu qaysini qaysidir kliplar yo'q yo'q u yasalganmi yolg'on foshqili o'toqlar man chet el deb o'ylaa shu o'zim ham chiqmadim hali chunki o'shandan keyin nevrozimdan keyin bu yerda bo'lib qoldim fobiya ham samolyotdan qo'rqaman shu maitga joyga boring menarosi aytyapman jiddiy aytyapman yaxshi voyda beradi ham bor samolyotdan juda qo'rqadigan balandlikka chiqqanda anaqa bo'lib qolaman ho'p savollarni muxlislar tomonidan kelgan savollarga o'tishdan avval yakuniy sifatida bir savol beraman vaqt soat taqdiri azal kelganda asalbek xayrlashish payti kelganda nimalar va yo kimlar bilan xayrlashishni istamagan bo'lardi xayrlashish bu foniy dunyodanmi <laughs> nimalar bilan xayrlashgisi kelmaydi kim farzandlar bilan xayrlashgim kelmaydi endi ota onam umri uzoq bo'lsin meni umrim uzoq bo'lsin avvalo uzoq bo'lsin bu niyat sifatida emas fikr sifatida so'raldi farzand va ota ona deganingiz uchun man muxlislardan kelin savollar tayyorlanib borgunimga qadar onangiz uchun qo'shiq ayting hozirmi qandayligini o'ziz tanlang demak biz asilbekni suratlarini qo'yib savolga hozir siz rosa men tomog'im anaqa bo'lgan paytda qo'shiq so'rayapsizda uch marta aytdilar to'rtinchisini aytaman o'rtoqlar biroz shamollaganlar sal sovuqroq lekin bu mehr bilan yurakdan chiqsa quloqqa yoqimli bo'lib tuyulaveradi demak onasiga munosib ko'rganlarini ilinish imkoniyatini beramiz demakki asilbek nurmatovdan ona uchun qo'shiq marhamat men hali o'zim bir o'zim yaratgan qo'shig'im yo'q chunki bir bi ruhlanib ketadigan she'r hali uchramadi menga onamga mos ayta men lekin yaxshi qo'shiq o'zim yaxshi işte ko'rib eshitadigan qo'shiqlarim bor abdulla aka qurbonovni onajonim shuncha ijro qilib berasizmi shuni jahrgoy qilib berishim mumkin zo'r <laughs> demak ma'qul ko'rgandi onasiga ilinadi asalbekni ijrolaridagi Abdullah Kurbanov'un koşulları ona hakkında merhamet. Ana canım, siz mihribanım. Ana canım, siz huşzabanım. Munisem, derdaşım, mitin berdaşım. Ane canım, ane canım, siz mihribanım Ane canım, siz hoş zabanım Munisem, dardaşım, midin bardaşım Ana canım rahmat sog' bo'ling bu o'lmas mavzu onalarimizni barchalari bizni ko'rib turganlari umringlar uzoq bo'lsin farzandinglar sizlar xohlagandan a'lo darajadagi farzand bo'lisin assalomu alaykum asilbek nevroz vohma bilan og'riganlarini eshitgandim man ham shunda nevrozman degandilar hozirgi kunda tuzalganilar iltimos albatta shu savolimni so'rang alloh panohida bo'laylik ho'p bu savolga javob berdingiz man o'zimga qiziqqan narsani so'ramoqchiman tuzalganlar o'rtoqlar nevro'z kasalligidan hozir sog'lom hammasi joyida bemalol yaxsh kuninglarda xizmat qilish nasib qilsa nima holatlar yuz bergan o'shanda o'zi alohida aytib o'ting shuni nevroz degan kasallik bilan kasallandib m n muxlislar ham hattoki bilishar ekan nimalar kechgan kasalsan ertaga o'lib qolasan degan xayol bo'ladi miyngizda shu doktor tarafidan emas yo'q o'zizn ichingizdan o'zizni ichingizdan bo'ladi shunaqa qilib yuraverasiz biron joyga na borgiz kelmaydi na odamlarni ichigga kirgisi kelmaydi faqat g'am qayg'u bir xursandchilik kulgu degan narsa bo'lmaydi nevrozni har xil turlari bo'ladi hozir endi doktor doktor bilanntervyu beraot bo'ldi boshidan o'tkazgan tabib deyishadiyu ha nimlar o'tgan boshda фобический нерoз страхом смерти deyiladi nevroz o'lim qo'rquvi bilan o'zizni o'ldirmoqchi bo'lmagansiz yo'q yo'q наоборот shu sen shunaqa o'lib qolsang kerak endi degan xayol bo'laveradida nima yechim topdingiz nima qilib yechim topdingiz bu narsaga shu doktor bilan faqat o'lib qolish vomi bo'lanmidi yo'q o'lib qolish emas tobing yo'q uzoq yashamaysan o'lib uz qolasan degan xayol bo'lardi evet, o'qitganlari ham bordingizmih lekin natija tanangiz og'risa doktorga borishingiz kerak ekanda endi baribir sizniki mana bu yerda bo'lganku kasallik tanayu bu ham a'zoyu tanadagi a'zoda qalb ruhiyat bilan yo'q ruh mana Yo, din musulmon dinidamiz bizga robbimizdan kelgan shu qur'on vahiy bo'lib kelgan qur'onda hadislardayu boshqalarda ixlos qilib shu uchta to'rtta surani o'qisa o'zi boshqalarga ham aytib qo'ymoqchimanda ixlos qilib men qur'onga shu ixlos qildim qur'ondagi nos falaq va boshqa suralarga ixlos qildim deb turib uni qur'onni eshitsa unda bir haligiqa anaqalar bo'lib ketmasa tuyg'ular yo bir gapirib yuborib e, jin kiradiyu bo'ladiyu shunaqa narsalar unaqa narsalar bo'lmasa bo'ldi u ruh ruhida bir ziyon bo'lmaydi u ixlos qilsa an shu surani eshitgandaylar qilingan sehr chiqib ketadi hop <tuhar> sizdagi kechirgan kechinmalar bo'yicha o'qitishlarga bir narsalarga borgandan ko'ra doktorga borganda bizni davrda bu domla kuchli bu chiqara oladi bu mana shunaqa oladi deganda biz yosh bo'lganmiz yosh bola bo'lganmiz endi bunaqa tushunchamiz bo'lmaganda o'ylab qara qarasak логически o'ylab qarasak shu uchta to'rtta sura bor shuni o'zi yetadi bu agar sizga sehr qilingan bo'lsa uch to'rt martalab o'qib poklanib o'qib o'zingiz ham o'zingiz o'qib yoki eshitib ham bu ketadi agar shundan keyin tobingiz bo'lmasa u meditsinskiy bo'ladi doktorga borishingiz kerak yechimini topdingiz ha ha hop lekin hayollar o'tdimi yoki qanchalik haqiqatga yaqin asl asilbekni balkim o'qitishgandir menga ko'proq menga bir narsa berib qo'ygan shekilli organizmimni ishdan chiqarib qo'yadigan ko'proq shu menda nega bu xavotiriz nega bunaqa deb o'ylayapsiz sabab chunki o'zimga kelmaganmanda o'shanda eslab o'tdigizmi nimadir ichib qo'yganmisiz endi ko'p joyda bo'lganman endi hozir shunaqa preparatlar bor u ertasi kuni emas bir oydan keyin ta'sir qiladigan preparatlar bor demak shunaqa gumoningiz yo'q emas yo'q emas ehtiyot bo'lingundan keyin shu darajada dushmanlaringiz bu agar ho'p feruzaxon o'n uch nol to'qqiz assalomu alaykum abduvosid aka ishlaringizga omad tilayman savolim asilbek ahmadulloh amadullohga uzr oila a'zolari haqida ma'lumot bersalar nechta farzandlari bor va ota onalari haqida ham gapirib o'tsalar oldindan rahmat ota onalari haqida gapirib o'tdilar farzandlari haqida bilmadim hali gapirmadilar endi ko'ramiz biz xotinlar nechtaligini ham so'ramadik bu safar o'rtoqlar <laughs> farzandlaringiz haqida ayta olasizmi to'rtta farzandim bor e, nomni ham ayting ismlari nima o'g'lim bor mustafobek qizim e, uvaysi Mustafa'dan ki uyesi üçüncü farzantı mem kız Mahi Dauran, dördüncü siyam kız Benazir. Tortta farzant. <laughs> ha tortta farzant. Üçte kız üçte kız dik cennet diyor <laughs> bilet var. İlahım ilahım, ilahım şanım kız. Ha. Oyle ishak edip anlamat şu bana tükadı mı? Hı, bizde en deri ayol... Hagan'ı bitti ama? Ha ha, ayollar yapmış. <laughs> <laughs> alisher qurbonov savol beryaptilar assalomu alaykum asilbek aka san'atda hali ham san'atdalar lekin san'atda paytiz yulduz usmonova bilan qanday edingiz va hozir qanday munosabatdasiz javob uchun oldindan rahmat debdilar hattoki sizni san'atdan ketganam deb o'ylashar ekana san'atda hali ham san'atdalar demak o'sha paytda trenddaligingizda qanday edi munosabatingiz yulduz usmonova bilan hozir qanday men birinchi marta дружба народов sahnasiga uch yoshimda chiqqan bo'lsam yulduz opa usmonovanga gul berib ayam bilan chiqqanman birinchi marta san'atkor qanday bo'ladi sahna qanday bo'ladi esimda bor shu narsa uchmi yo to'rt yosh edim gul ko'tarib chiqqanmiz yulduz opani juda hurmat qilaman endi birga o'tirgan bir borib men bir, bir ziyorat qilib unaqa vaziyatim yo'q lekin to'y kunda ko'rishsam albatta salomlashib opani hurmatini joyiga qo'yib и e, bitta narsaki shuni ta'kidlab o'tishim kerak men hech qayerda bir o'n besh yillik karyeram davomida bir sovuq priz olmaganman na bir maqtov e, yorliq <laughs> yorliqu boshqasini olmaganman <amayim> bitta <laughs> nilufarxon <Ferhan>, usmonova <laughs> <laughs> ayam tug'ilgan kunida shu o'zidan e, anaqa bermoqchi priz manaqa deymi татirovка ha shu ismi familiyamni yozib e, hamma kim opani qo'shiqlarini yozgan aytgan shularga shu şu berilgan shu opamizdan olganman faqat demak faqat ularni e'tirofiga loyiq bo'lgansiz shu hmm. paytgacha to'g'rimi shuning uchun mana shuni ichida munosabatiniz qanaqaligi Hmm. akmaljon qirq yigirma yozilgan ekan niklari iltimos qilyaptilar sherali jo'rayevni qo'shiqlaridan bir dona ozgina bo'lsa ham ijro qilib bersinlar debdilar ular <laughs> mumkin emasda nega chunki yaqinda zohirshoh aytib chiqdiyu to'ylarda aytar lekin anaqa internetga qo'ymanglar dedida demak zohirshoh aytdilar biz shunaqa qonun qilib chiqardik что biz avtor huquqligimiz demak sherof jo'rayevni qo'shiqlarini kuylashlik internet tarmoqlaridan asilbekdan eshitdik mumkin emas ekan beruxsat endi aytvur deganu baribir авторский права degan narsalar hozir unaqa bo'lyaptiyu mayli javoblari shu ekan o'rtoqlar azizbekdan savol kelan ekan assalomu alaykum cho'tki tv ijodkorlar savolim shuki asilbek aka sizga nisbatan xiyonat qilishganmi birinchi savollari bu dunyoda o'zi yurgan kim xiyonat ko'rmagan bu olamda en di sizga qilishganmi yo'qmi shunga javob bering конечно demak ko'rgansiz или ikkinchi savollarga o'tyapman или siz o'zingiz bilmagan holda xiyonat qilganmisiz savolimni so, o'qing o'qiganingiz uchun katta rahmat debdilar azizbek mansurov qanday xiyonat masalan endi xiyonat birov narsa olib qo'yish mumkin yoki u narsa qilib qo'yish mumkinsh mumkin <laughs> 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 endi xiyonat qilib qo'yish mumkinku shu ma'noda aytyapmanda xiyonat haq bo'lishi <laughs> mumkin misol uchun hozi siz bilan gaplashib o'tirib mana buni man olib uxlatib yuborsam bu ham xiyonat yo'q yo'q boshqachasi qanaqasi o'sha siz o'ylayotganingiz yo'q endi yoshligimda kimgidir yaxshi ko'raman seni deb boshqasi bilan ham senina ham yaxshi ko'raman debyuborgan bo'lishim mumkin og'iri shu bo'lishi mumkin а так boshqa xiyonat qilmaganman assalomu alaykum ijodkorlari va asilbek aka asalbek omanulloh hozirgi hozircha o'tgan umrlari haqida kitob yozsalar nomini nima deb atagan bo'lardilar javob uchun oldindan rahmat ijodlariga omad tilayman sizlarga alohida rahmat debdilar bobur mirzo aytgan ekanda to'rtligi bor yo rab eshigingda bir gado men kim boshdan oyoqqacha xatomen degan ekan ofarin gap yo'q rahmat kattakon ajratilgan vaqt uchun berilgan savollarga berilgan javob uchun asilbek omonullohdan kattakon rahmat deb minnatdor bo'lib qolamiz va albatta har doim ko'rsatuvimiz suhbatimiz yakunida har bir suhbatdoshga beradigan savollarim bor savollar tugagandan keyin savolim shundan iboratki biz siz bilan suhbat qilish kunini vaqtini joyini kelishgan edik va kelishgunimizga qadar biz uchrashgunimizga qadar savol javoblar bo'lgunga qadar siz o'ylagan edingiz biror bir savol yoki mavzu haqida lekin man u mavzu u savolga qo'l urmadim shunaqa mavzu bo'ldimi osha savol bermadim yo'q berildi ho'p man bergan savollar ichida sizga ma'qul kelmagan savol yo'q ma'qul keldi hammasi eng ma'qul kelgan savol onang uchun nima qilding degan rahmat bugungi kunda ijtimoiy işte, tarmoqda faoliyat yuritayotgan tvlar juda yam ko'p mana shu tvlardan choк tvni oqmi qorami yaxshimi yomonmi plyusmi minusmi farqi nimada sezilgan sizga yo'q yaxshi tomoni sezilgan yoritib berish tomonini hurmat qilaman и как как e, boshlovchi yaxshi boshlovchilardan o'zini uslubiga o'zini strategiyasiga ega boshlovchilardan deb bilaman haqiqatda ajratib turadigan ma'qul jihatlari bor bor noma'qul taraficha noma'qul taraf uni ko'rmadim <laughs> lekin <laughs> aka rahmat kattakon va albatta bizni esdalik sovg'amiz bor cho'tki tv kanalini eslab yurasiz xudo xohlasa hey, buning uchun alohida asilbek amanulloh deb yozilgan brendigizni artcover kompaniyasiga murojaat qilib siz ham o'z brendingizni tushirishingiz mumkin e, va bu sovg'alarimiz haqiqat va bu bor sovg'alarimiz sizga bemalol ikki ming yigirma uchinchi yilni razgar sezonni yozib qo'yaysizmiha bo ham bor paytiga berdingiz o'zixuo xohlasa marhamat sizga sezondan oldin to'ylarni yozib ketib turamiz endi op farzandlaringiz bor jiyanlaringiz bor bo'lishi tayin smart baby savdo belgisidan bolajonlar uchun maxsus tabriklar aynan bu ham mana shu biz bilan hamkorlik qilayotgan jamoalardan biri ular tomonidan ham sizga kак раз kichigimiz <laughs> deyil va albatta qurilishlar e, uchun foydalanishlikka e, keng imkoniyat beradigan dekoart jamoasidan eng sifatli bo'yoqlar va qurilish mollari aynan mana shu e, brendga murojaat qilishingiz mumkin dekoart bundan ham esdalik sovg'alar sizga bu, bu nima ekan ichida endi xohlasangiz ochib ko'rsataymi ha. marhamat ko'rsatamiz buni endi ikkinchisini bildim mana <laughs> choylar ichishingiz mumkin yo'q <laughs> Yo, men o'ylayapmanki bo'yoq desangiz <laughs> yo'qyo kraskami <laughs> kraskami siz murojaat qiling mana bu yerda bo'yoqlar katalogi manimcha bemalol tanlab olishingiz mumkin xullas yolg'on emas ichida sovg'alar bor rahmat rahmat bizda fonogramma bo'lmaydi o'rtoqlar sponsorlarga rahmat hopsv azizlar biz qilayotgan ko'rsatuvlar biz qilayotgan e, savol javoblar biz qilayotgan intervyularimizda kimdir qaysidir tomonlama qo'llab quvvatlashlik kerak bo'ladi ya'ni operator rejissor prodyuser o'z xizmatlarini qilishligi uchun ularga haq to'lanadi man alohida ta'kidlab o'taman eng arzon deganda uch ming olti yuz uch ming yetti yuz dollarli bo'lmasa to'rt ming dollarlik kameradan uchta foydalanamiz ularni hammasi xarajat keltirib chiqaradi shuning uchun biz majburmiz ba'zida kommentariy yozishadi sponsorlar reklamasi ko'payib ketdi bu sizlarga yengillik qaysidir ma'noda kimdir pampers qidiradi kimdir bo'yoqlar qidiradi kimdir yana nimaladir qidiradi biz tavsiya qilamiz va albatta tavsiyamizda sizlarga naf tegyadi degan umidimiz yo'q emas bu cho'tki tv kanali va albatta mehmonimiz asilbek omonulloh bo'ldilar bizni musofirda kuzatayotganlar bizni vodiy vohada vatanimizda kuzatayotganlarga asilbekdan o'z tilak va niyatlari marhamat tilaklarim shu muxlis bo'lib siz aytgandek ko'proq musofirdan meni eshitishadi chunki shu og'ir qo'shiqlarimni tinglab shu uylarini su yurtini eslab anaqa ruhiga anaqa oziqami oziqa deyolmaymanu taskinlik deyiladimi shunaqa muxlislarimga sog' bo'linglar <laughs> bizni kuzatib boringlar <laughs> <laughs> hali aytib o'tganimdek ne ne sinov tog'lar to'sqinlik devorlar <laughs> bo'lsa shulardan chirab chirmashib sizlarga yaxshi narsalar yaxshi kuylar yaxshi ijod namunalari yarataylik sizlarni xursand qilaylik yaxshi kuninglarda yaxshi farzandlarni to'ylarida nevaralar to'ylarida hammani yaxshi kunida birgalikda bo'laylik kasal bo'lmanglar <laughs> o'zinglarni ehtiyot qilinglar xayr salomat bo'linglar